Lama ki? Bugün videonu bir bomba kılalım. Gümbüllet var öyle, gümbüllet. Gel, yok. Ya, ortaya gelelim başlayın. Yine Sardar Bey ki oldun videolarınızda bomba gel bu. Travertinlerde, hani kurset ettiriyordum. Oldu Lipya'da kılınır. Bazı fakat terma paneli, mahsulatın özüne çıkar beni. Yol kranı özü 2 milyon. Ha. Beretken bunu 3,5 milyon. Görüyor musun? Kalonlar da var, bir yaşlı geçiş için. Bunlar sana 450 dolar, 500 dolar satıya duruyor. Sardar Uzun'dan çıktı desem bana 350 dolardan bereket. Gel. Uzun'unuzda, yurtunuzda, uzun'unuzda, kışlağınızda, sevgen kızınızı aldığınızda benim olan yürüsünüz. Mümkün var. Mamlanın çıralı kısa, köyünün boşta şu nerf şüp şüp yeri oraman değil mi? Tırs, tırs, tırs tabi. Bes plat mı? Bes plat mı? Bir kaplik tosyan, laviz, laviz. Buna kası bulmayın. Onlar sana köpçeli farkıya varmazsa kazadığım rastiski bir sat koşu yaptı. Gel kamitereylerde eşitli. Bir sonsuz bitti pasport evaziyem. Daha olası bitti 2'de, 3'de, 4'de, 5'de, 6'de, 7'de işlep çıkarıştı. Yolga son verirseyi bulalım. Kup biznesler çıkaramayın ki Bahram Ake. Kamitere yazıştı. Zor biznes ekranı pulum yok da. Unaka unaka işsiz işaret de. Şunakalar gel. Kanaka taklif versek buladı. Çünkü çıralı soru verdiniz. Hazı hakikaten unakalar köp. Telefonlar diyeyim, böyle yaptı Sardar Bey, o şar, onu yolu asam daha olası. Bir sonsuz, bitti pasport evaziyem daha olası. Bitti 2'de, 3'de, 4'de, 5'de, 6'de, 7'de işlep çıkarıştı, yolu son verirseyi bulalım. Bitti pasport evaziyem? Bitti pasport evaziyem, 7 kılarsan işlep çıkarıştı evaziyem. Nakbesi bulalım. Assalamu alaikum Sardar Uzkan, hürmetli tomoshabinlar. Bitti pasport bilen siz biznes boshlamoqchi mısınız? Mana sizlarga, biz hozir Namangan viloyati Uchqo'rg'on qo'g'oyga, Bahrom akamizning sexlariga keldik va bu yerda o'zlari mana 7 xil biznesni ishlab chiqaradilar va bu yoqda ko'rib turgan bo'lsangiz, tayyorgarliklar bo'lyapti, mana egalariga yetkaziladi. Sizlarga qanday biznes qiziq? Hozir bular haqida. Bu yerda qanday bizneslar bor? Xudo-xolosa bayda terma panel, jitki kamin, gipki kamin, terma travertin, terma attachenta bor. Pena blok apparati, gaza blok apparati, palistra blok apparati. Barchasi. Tom shoq apparati ham bor. Hammasi bor. Ana shuni siz bemalol endi bitta pasport evaziga yoki xohlasangiz puli borlar, bu yog'ini endi bemalol sotib olsangiz bo'ladi. Bu yerda narxlar nech puldan nech pulgacha o'rgatamiz? Bu yerda Sardor va 700 dollardan 1100 dollargacha bor. Librimiz ko'p. Bulardachi. Bularda 1100 dollardan 1500 dollargacha bor Sardor Bey dohol. Nima uchun bu 1100 dollardan 1500 gacha, nima uchun bu 700 dollardan demak 1100 dollargachaligini va qoliblarda nimalarda farq qilishini dastavkalar haqida hozir videoni davomida gaplashamiz. Bittadan like tu bosib qo'yasizlar va biznes boshlamoqchi bo'lgan nima qilayin ekan? Rossiya ketaymikan yoki Qozog'a ketaymikan deb yurgan do'stlaringizga tashab qo'yasiz. Qaysindan boshlaymiz aka? Xudo-xolosa Sardor Bey, endi yangiligimiz bu pavibir ko'p, fasadtikidan boshlasak qulaymikin deyman-da. Fasadtikidan boshlaylikmi yoki bundan boshlaylikmi? Hozir biz bilmayapmiz. Keling, fasadtikidan ham boshlaymiz. Faqat bu yerda nima uchun 700 dollardan 1100 gachaligi qisqacha to'xtalib o'taylik va farqlarni tushuntirib beraylik. Chiroyli savol berdi Sardor Bey. Mana bu yerda 700 dollarimizda qoliblarida endi bayda farqida. Qoliblarimizda prostoy obichniy bo'ladi. Yonidamda olib ko'rasangiz, obichniy prostoy shpilkalik. 60 30 20. Bu ham listida farqi bor. Mana bu narsa, bu narsani 600 dollarga ham tayyorlab bersak bo'ladi. Aytib o'tib ketay, qozoq listi bor, 28. Rossiyski 3 plisoy, 3 1 desak ham bo'laveradi. Farqi bor. Bu haqiqiy rossiyski magnitorski 700 dollarlik komplekti. Mana bu narsa yevro qolibimiz Sardorbek. Bu kitob ko'chdi, raskalar uchib ochiladi, raskalar uchib yig'iladi. Bu narsa hozir 1100 dollarlik. Bu ham 3 plisovoy mana, xudo xolasi rossiyski. 1100 dollardan vohaga, vodi ichiga 1000 dollardan dastavka qilinyapti. Qilinyapti. Ha, mana bu narsa haqiqiy qozoq 28 deb aytib o'tgan yaxshi luqmay halol deydi-da Sardor Bey. U narsani ko'pchilik farqiga bormasa, qozoqda ham rossiyski deb sotib qo'yishyapti. Kommentariyalarda eshitdik. Bu 28 lik bu, qozoqniki bu. Bu yevro. Mana bu narsa 900 dollarga ham chiqaveradi. 100 dollar farqi bor xolos. Kimga qanaqa endi? Bir xilgilar o'ylaydiki, 100 dollar yut unaqaga ham vazmojt qilib beradi. 900 dollarga intala deb aytib sotamiz. Valna beradi, ya'ni beradi. Mana bu rossiyski valna bermaydi deb aytib sotamiz. Bu keyin bu yerda peregorodkalisi ham bor, mana ko'rishingiz mumkin. Gibrid deb qo'yamiz. 5ta peregorodka, 3ta obichniy chiqadi. Obichniy chiqadi. Bu har birini beliga tortilgan. Sababiki 15 santimetrga 12 santimetrga beliga upor berib chiqilgan. Nargilarda bo'lgan qorin kengayishi holatlari bo'lgan
Şunu üçün, demek bu komplektlerimizde nimalar bo'ladi? Hazır bular haqida gaplashamiz. Demek bularda narxlarini mana bilgan bo'lsangiz 700, 900, 1100 bo'ldi. Albatta. Va vodiy bo'yicha hammasidan 100 darib ko'ramizmi? Albatta, 100 dollardan ayirib ko'ramiz. Sardoruzdan chiqsa, patisha qilib, gumbillatib osirsa bu. Va qo'shimchalar qo'shib beradi. Albatta, sesma, kolonna, bir paqir pena, pena generator, 3 ta obichni qolib, kompressor, katta kompressor, ichida pulizator, mikser, loy bachog'i ham bor do'xon. Hammasi mana shu komplektda ichida bo'ladi. Farqlari esa qolipda bo'ladi. Shuning uchun siz xohlang 700 dollarlikdan, xohlang 900, xohlang 1100. Uni ham arzonlatsa bo'ladi, faqat endi ertaga ish bermay qolsa o'zingizdan bo'ladi. Shuning uchun men maslahatim, bo'lsa yaxshirog'ini xarid qilsangiz yaxshi. Albatta. Demak, bu yerda hali yangiliklarimiz bor, shoshmaysizlar. Mana undan boshlaymiz Bahrom aka. Sardorbek 2 minutga vaqtingizni olaman de endi. Qani? Sardor o'zidan chiqib qolsa, xudo xolasa, podpishka qilib kanalimizni bangillatib, laykdik bostirsa, vodiyliklarga ikki komplekt olsa, mana shu teleshka. Bunlar. Besplatni. Besplatni. Bir komplekt olsa, lavz lavz. Bunaqasi bo'lmagan. Güm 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 lak faqat. Ishoning, bir komplekti ham bonus mana shu narsa. Malade. Lavz mana. Sardorbek. Gap yo'q. Portlatamiz bugun videoni. Nima uchun bunaqaligini ko'rsatib beramiz. Demak, bu bir kishi bilan ishlamoqchi bo'lgan akalarimizga bu ashyo zo'r bo'ladi. Sababini aytaymi? Sababi mana bu yerga chiqasiz, mana gibda ishingizdan qo'yib olasiz, chiqasiz va olib borib turib qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Albatta. Ana shuning uchun bu narsani o'zini ham ajdilni yasab berishlari mumkin. U muammosi yo'q, chunki o'zlar ishlab chiqaradilar mana shu yerda. Mana bu narsani mana bonus qilib tashadilar. Bu albatta sizlar uchun. O bu yoqda endi boshlaydigan bo'lsak, mana bu narsa bilsalaring kolonnalardiki. Albatta, ugullariki. Ugullariga kolonnani mana shunda yashirib ketish uchun. Mana bu narsa burchaklardiki. Burchaklardiki. Ugullardiki. Albatta. Mana bu narsa endi atpichatkali deb qo'yadi. Xohlasang gulli chiqarib beringlar, xohlasang g'ishli chiqarib beringlar. Bu sokullarki. Farq yo'q. Xo'p, bu yoqda boshlaymizmi bo'lmasa bunda? Boshlaymiz, xudo xolasa. Buni ham boshladingizmi aka? Ha, u tiyagalar ham boshlangan Sardorbek, oldingi videolarda bo'lmagan bu. Travertinlarda ko'rsatib turdim. Oldin lipkada qilinardi. Hozir faqat termopanel mahsulotini o'zidan chiqarib beraman. Mana qaranglar. Mana ketibdi, yorilib ketib bo'lmaydi. Xudo xolasa, chotki. Xo'p, bularni ichida nimalar ishlab chiqaramiz? Ushbu uskunamiz bilan birgalikda. Xo'p, mana bu komplektda Sardorbek birinchi komplektimizda 5 xilliki bu. Mana terib qo'yganmiz, o'zi bilinib turibdi. Termopanel, gipki kamen, jitki kamen, termotravertin, termotachentaniki mana bu komplekt 1,5 ming dollarlik komplektimiz. Hozirgi holatda trenddagi termotravertin, termotachentaniki. Turbo motor deb qo'ydim, impalani. Ana shu narsadan-da bu Sardorbek xudo xolasa. Vibri ko'p, vibrim ichida mana mikser, kompressor, pulizator, Versace qolib, plaster qolib mana, klinker mana qolib, vibrimiz ko'p, 7 xil vibrda qilib beramiz. Komplektdan ana pechatka bor. Mana miyalarini qo'yib qo'yib Sardorbek do xolasa, u bir kesib beradi mana, tiyagalarni ham chiqarib beraveradi. Bemalol. Bemalol do xolasa. Voy. Mana shu apparatlarni ko'rib boshda hayron bo'lgan edim. Albatta. Xo'p, demak, bularda ham xuddi o'sha apparatlar, mana naqshlari har xil. Albatta. Bular bir-biriga yopishaveradi. Yopishaveradi, xolos. Ha, bular plasterdiki, Sardorbek, hali uylar o'rtasida plasterlar bo'ladi, gullik plasterga gul tushib beradigan bular. Aha. Ha, yirik, yirik gullik, mayda gullik har xilidan bor, xolos. Bor. Demak, bu yoqda mana ko'radigan bo'lsangiz, siz birdaniga gipki kamen, jitki kamen u buyog'iga endi ketaveradi. Travertin deysizmi? Termata chenta deysizmi? Jitki kamen deysizmi? Ko'p yo'nalishimizda qolamiz. Yo'nalishlar ko'p. Xo'p, demak, bunimizda farqlari nimada aka? Farqlari mana bu narsa 3 xil yo'nalish chiqaradi Sardorbek. Birinchida aytgan narsangiz 5 xil yo'nalish chiqaradi. 5 xilda chiqaradi. Ana shu narsani o'rtasida shu 300 dollar, 250 dollar farq qiladi Sardorbek. Tushunarli. Xo'p, bunimiz qaysi-qaysilar chiqaradi asosan? Xudo xolasa bu gipki kamen, termopanel, jitki kamen 3 xil yo'nalish chiqaradi. Aha. 3 xil yo'nalish. 3 xil yo'nalishniki chiqaradi xolasa bu narsa. Ha, bunimiz o'sha 5 elasini hammasini chiqaradi shuni hisobiga. Burchaklari hamma yo'q mana ular bilan tiyagalari bor xudo xolasa universal 5 xil yo'nalish bo'yicha chiqaraveradi. Bularda joy bor, oziq-ovqat bor va kelib shu narsani xohlang bir hafta o'rganaman, maza qilib o'rganaman desangiz, bir haftaga, xohlang 3 kunga. Keling, baxmallik do'stimiz. Baxmaldan Jizzaxdan, ha? Jizzax baxmaldan. Alaykum assalom. Ismingiz? Xudoy Nazar. Xudoy Nazar. Qaysi qishloqdan? Mushkentdan. Mushkent? Mushkent. Nush. Nush.
Nushkentdan agar taniganlar bo'lsa, bular qaysi yo'nalishda keldingiz? Hamma yo'nalishni bo'yicha oldikda. Hamma yo'nalish bo'yicha. Shu hamma yo'nalishda buni hammasini o'rgandingiz. Gap yo'q, qancha o'rgandingiz? Bir hafta bo'lib qoldi. Bir hafta. Bir haftada o'rgandilar. Qaysi tartibda siz sotib oldingiz? Asosan penoblokdikida. Yo'q, penoblokdikini sotib oldingiz. Pulni qanday, misol uchun cho'ntagingizda pulingiz bormi? Ya'niki hokim yordamchisi orqali. Hokim yordamchisiga bordingiz va shu orqali bitta pasport bilan kelib o'rganib ketyapsiz. Tavsiyalaringiz bormi? Men tavsiya qilaman yoshlarga, masalan, ish topolmay, masalan, chet ellarga ketyapti, mana shu biznes ancha zo'r biznes. Oilaviy va o'zingizni yurtingizda, o'zingizni qishlog'ingizda, sevgan qizingizni oldingizda bemalol yurishingiz mumkin bo'ladi. Albatta. Nima deysiz, Zahrob aka? Sardorbek? Nima aka? Bugun videoni bir bomba qilamizmi? Gumbillatib. Impalalarimiz ham bor. Manaqa yosh insonlarni beli bertilib, ezilib qolmasin. Bunaqa ulkan hollarimizni o'ylab turib, impalalarni ham yasab qo'ydik mana do'xo xolasa, Sardorbek. Ha? Biz ko'nimiz bo'lsa, qanaqa bir kuchli taklif beramiz. Muomalani chiroyli qilsa, ko'nim bo'lsa, shu narx tushib beraveraman-da men. Tirs, tirs, tirs-da ve. Sardorbek, xudo xolasa mana 2 komplekt olgan odamga ikkita turbina motor impala mana podarka Sardorbek. Podarka. Podarka mana, lavz, lavz. Bunaqasi bo'lmaydi. Ishoning mana, 2 komplekt olsa mana 2 ta impala mana podarka. Gap yo'q. Agar siz 2 komplekt oladigan bo'lsangiz, bemalol mana shundan sovg'a sifatida olib ketasiz. Va xohlovchilarga mabodo aka yana bitta narsa so'ramoqchiman. O'tgan galgi videomizda ham juda kamchilik bo'libdi, so'rashibdi. Adelni qolipdi narxi necha pul? Men bir komplekt olaman, qo'shimcha qolip qo'shib olaman deganlar bo'ldi. Chiroyli savol berdingiz. Adelni qolip oladigan bo'lsa 1 million 600 ming so'mdan 2 million 400 minggacha qoliplarimiz bor. Boyagidek Rossiya, Qozog'iston degan variantlar. Yevro qolip, Raskaladushka, gibrid qolipimiz bor. Selikum Pergorodga qoliplarimiz ham bor. Qanaqa qolip olishida? Ha, unisiga qarab turib. Qozog'istonnikimi yo Rossiyskimi deb aytib sotganimiz yaxshi, bizga ma'qulroq. Demak, 1 million 600 dan 2 million 400 2 million 400 ming so'mgacha bor. Farqlari bilan siz hisobingizni chiqarib turib, misol uchun mana bu narsalarda endi yana bitta narsa. Men buni olsam, tomni yopsam bo'ladimi? Pena quyib deyishyapti. Hozir ana shuni gapirishingizni men oldindan sezib turib, mana joyini ochib qo'ydim-da Sardorbek. Ko'p so'rashdi. Lombosga so'rashyapti-da Sardorbek. Pena generator bor. Bu bor. Komplektimizda. Kompressor katta motordan bor, pulizatori bor, mikseri bor. Loybachogi ham bor, tom shuvoqqa xudo xohlasa. Bu narsani 450 dollar, 500 dollardan sotayotib turibdi. Sardor o'zidan chiqdi desa, mana 350 dollardan baraka. Gap yo'q. Bunaqangisi bo'lmagan, bunaqangi bomba qitishlarni kutmagan edim. To'g'risi, mana hozir xohlasangiz qolib, xohlasangiz mana bu narsani sotib olib, bemalol siz ikkita biznesni ham qilsangiz bo'ladi. Xohlang unga, xohlang bunga. Ana shuni davomida ketaverar. Bu yog'i bor-ku, vabshe portillab ketdi. Xudo xolasa, Bahrom aka gap yo'q. Sardorbek. Obunachilarimiz. Gumbillatib lakni bosib tursa bor-ku, Qoraqalpog'iston Respublikasiga dastaki ham qilib beraman. Qilib berasiz. Volkranning o'zi 2 million. Ha. Berayotgan puli 3.5 million. Ko'ryapsizmi? Bonusiga mana Sardor o'zidan chiqdik desa bo'ldi, lavzlar. Qoraqalpog'ochcha bonus. Gap yo'q. Dastakasi ichida. Ketdi bu yog'i, xudo xolasa, lakni bosib qo'yasizlar. Bu albatta sizlar uchun arzimas bir dona layk, biz uchun juda ham qadrli. Xudo xolasa boshqalar ham ko'rsin va albatta mana shunda xizmatlarni o'zlari qilishsa zo'r bo'lgan bo'ladi. Nima deymiz aka? Albatta, xudo xolasa. Aloqaga chiqish o'radimi? Bemalol ekrandagi raqamlarga. Yotoq joyimiz bor, yeb ichishimiz bor, o'rgatib qo'yishimiz shularni ichida. Albatta, hamma yo'q ichida. Yana aytib qo'ylik, yasinsamiz 2 ta. Ko'pchilik hali termopanelga er-xotinlar ham kelyapti. O'z ayollari shukr, ularga alohida joy qilib beramiz. Erkaklarga alohida joy qilib beramiz. Yashang. Voru. Gap so'z yo'q. Xudo xolasa, biz bilan bo'ling, mana shunaqangi zo'rlarini kutib qoling. Endi bemalol pastdagi raqamlarga telefon qilib murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. Qanaqadir savol bo'lsa, Bahrom akamizga doim tayyorlar.